Ayolning yana bir bor qilgan xiyonatidan keyin o'g'li aqlini ishlatib qoldi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi aytib bermoqchi bo'lgan voqeam ham juda qiziqarli. Mening Lyoxa ismli do'stim bo'lardi. Do'st bo'lardim. Biz u bilan ko'p yillar birga ishlagandik. U oilali edi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Men ham oxirgi 2 yilda bir ayol bilan yashadim. U bilan men yaxshi bir oila bo'lamiz deb o'ylardim. Uning ismi Darya edi. Darya ajrashgandan keyin o'g'li Seva bilan birga qolgandi. Seva juda ham aqlli bola edi. U bilan juda tez til topishib ketdik. Bolakayga juda o'rganib qolgandim. O'z o'g'limdek ko'rardim. O'zimni farzandim yo'q edi, ammo biz juda inoq oila edik. Dashani sevaman deya olmayman, lekin u bilan o'zimni juda yaxshi his qilardim. U onamning qo'shnisi edi. Onam olamdan o'tgach, onamning uyi va narsalarini sotishga yordam bergandi. Shu tarzda tanishgandik. Ko'p vaqt o'tmay turmush qurdik. Kunlardan bir kun uyimga Lyoxa keldi. Uning uyida muammolar borligini va bir necha kun menikida yashab turishini iltimos qildi. Men buning oqibatini bilmagan holda bunga rozi bo'ldim. Men Lyoxa bilan navbati bilan ishlardik. Men kunduzda ishlasam, u tunda ishlardi. U kunduzi bo'lganda men tun ishlardim. Bir kun tunda ishlashga ketganimda menga Seva qo'ng'iroq qildi. Bu uyga qaytishimni iltimos qildi. Men uyga qaytdim. Meni uyda yomon sovg'a kutardi. Lyoxa va Dasha birga yotishardi. Seva menga: "Siz bunday muomalaga loyiq emassiz, bilaman. Bundan keyin onamni urishasiz. Uydan qaydaysiz. Biz siz bilan boshqa ko'rishmaymiz, lekin bu narsa haqiqat. Meni sizda yotam bo'lishini orzu qilgandim. Menga o'z otam o'rgatmagan ko'p narsalarni o'rgatdingiz. Men sizni hech qachon unutmayman," dedi. Men Sevadan juda minnatdor edim. U onasi kabi ikkiyuzlamachi emasdi. Uning gaplari menga dalda bo'ldi. Lyoxani o'sha zahoti uydan qaydadim. Dashaga esa ertalabgacha qolishga ruxsat berdim. Uni tun yarmida bolasi bilan ko'chaga hayda olmasdim. Mening bolakayga juda rahmim keldi. Ertalab ular uyni tark etishdi. Dasha o'zini oqlamoqchi bo'ldi, lekin uni eshitishni istamadim. Bu ahvolimdan juda afsuslandim. Biz ajraldik, lekin onasiga bildirmasdan Seva bilan gaplashib turdik. Dasha ota uyiga qaytdi. U men bilan tanishmasidan oldin ham o'sha uyda yashardi. Seva esa tez-tez yonimga kelib turardi. Biz maktabdan keyin sayrga ham chiqamiz. Bir safar Dasha bizni ko'rib ham qolgan. O'ylovdimki, o'g'li bilan gaplashayotganim uchun men bilan janjallashadi deb. Lekin unday bo'lmadi. U Sevaga tutingan ota bo'lishimni taklif qildi. Men bu taklifni jon deb qabul qildim. Biroz avval Dasha Lyoxaga turmushga chiqdi. Sevani o'ylab, men ularni ikkovlarini ham kechirdim. G'alati tuyular ekan. Taqdirni qarang, men ham Lyoxani avvalgi xotinni uchratib qoldim va o'rtamizda nimadir paydo bo'ldi. Men u bilan birga yashayapman. Avvalgi oilamiz bilan do'st emasmiz, ammo Seva tufayli gaplashib turamiz. Seva meni tutingan otasi deb biladi. Lyoxa bilan esa aloqalari unchalik yaxshi emas. Lyoxa biladi, undan ko'ra Sevaga men yaqinroqligimni. Shuning uchun ham bizni o'rtamizga tushmaydi. Sevani ham xafa qilmaydi, ammo mendan ozgina bo'lsa ham qizg'anadi. Shu bilan yakunlaymiz. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Videoni do'stlaringizga ham ulashing.
Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.